ومثل العلم لن تلقى خليلا وأهل العلم نعم الأصفياء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله أمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين وبعد الله سبحانه وتعالى ذات سرب جامع العلوم والحكم كتاب نقشة دوامي تامس ابن أبي الدنيا وإسناد بلان سلمان الفارسي دن بقان إسناد بلان اعتاد كي إن رجلا بوصت له في الدنيا فانتزع ما في يديه فجعل يحمد الله عز وجل ويثني عليه حتى لم يكن له فراش إلا بوري فجعل يحمد الله ويثني عليه وبسط لآخر في الدنيا فقال لصاحب البوري أرأيتك أنت على ما تحمد الله عز وجل ho'p salmonil foriziy aytgan ekanlarki bir odamga dunyoda butun kengchilik qilib berilgan edi boy odam edi keyin qo'lidagi narsa olib qo'yildi bir sabab bilan bankrot bo'ldi qo'lidagi narsa olib qo'yildi bu odam alloh taologa hamd ayta boshladi hamda aytib sano aytib maqtov aytardi hattoki uni faqatgina bitta buyrasi qoldi ferosh bo'ri degani buyra ekan bo'ri degani ya'ni qamishdan to'qilgan buyra bitta o'sha qamishdan to'qilgan buyrasi qoldi shunda ham alloh taologa hamd aytib sano aytib davom etaverdi dunyoda boshqa bir odamga dunyoda berilgan yana bitta boy bor edi u haligi buyra sohibiga aytdiki sen qara hayronman senga sen doim olloh aza vajallaga hamd aytaverasan nimaga hamd aytasan xuddiki nimanga hamd aytasan deganday bo'lyaptida de. i̇şte, hech nima qolmadiku demoqchi mana bu johillikmi yo'qmi shunday deyish o'zi qip qizil johillik bunday qarasa nimangga hamd aytasan deyish qip qizil johillikda bu shunda aytdiki men shunday narsaga hamda aytyapmanki agarda unga xalqni hammasiga berilgan narsa menga berilsa ham lam lamtiiiya men ularga u narsa xalqni qo'lidagi hamma narsa menga berilsa ham shu almashmaydigan narsam bor shunga hamda aytyapman ya'ni odamlarni qo'lidagi butun mol mulki menga berilsa ham ularga men bermaydigan almashmaydigan narsam bor o'shanga hamda aytyapman dedi nimang bor nima nima u deganda aytdiki mana sen basorak ko'zingni qara tilingni qara qo'lingni qara dedi oyoqlaringni ko'rmaysanmi degan bularni nechi pulga sotasan nechi pulga sotasan mana bu narsa insonni a'zolarini haliku ichki a'zolarini gapirmang hali hozir asosan odamlarni ishkali nimada ichki a'zolarda kimga qarang aksar odamni o'tida qaltasida tosh bor o'n ikki barmoq ichagida yazva bor oshqozon yaxshi ishlamaydi jigari qoplangan buyrak ishlamaydi va hokazo ya'ni juda ko'p odamlarda balolangan doktorlarga borsangiz ko'rasiz bu narsalarni ya'ni inson ba'zan mana shu holatlarni ko'rib turishi kerak bo'lib ham yoshlar chunki bu alloh taoloni ne'matini eslatadi insonga olloh o'zini ne'matini eslatadiki sizdan ham o'sha narsani alloh olib qo'yishi mumkin siz tengi yoshlarda ba'zilarda buyrak ishlamaydi masalan yoki qancha odamlar rak bo'lyapti masalan uni nimaligini hech kim bilmaydi o'sha şey boyagi nima to'qimalar o'sib ketyapti uni nima uchun o'sib ketyapti uni hech kim bilmaydi u narsa o'z on zotan hammada e bor lekin kimnikidir o'sib ketib qolyapti o'sha o'sib ketgan narsa chekkadan kelib o'sib ketgani yo'q odamni o'zida bor bo'lgan narsa o'sib chiqyapti nima uchun hech kim bilmaydi uni tabobat ham hozir ojiz uni hech narsa qilaolgani yo'q yo uni og'riqni qoldirayotgan narsa beradi yoki bo'lmasa bir ximiya qilib turib uni kuydiradi vaqtinchalik o'sishdan to'xtatishi mumkin lekin oldini ololmaydi sababini ham bilaoilgani yo'q uni uni davosini ham qilaolgani yo'q haligacha ya'ni murakkab bu narsalar bizga ko'rsatadiki alloh subhanaa taoloni ne'mati bu sizda ham bo'lishi mumkin bu narsa vaiabidardo abu dardodan bo'lgan isnot bilan aytadiki u kishi ki, aytadilarki sog'lik degani jasadni jasad de behojatligi degani ya'ni a sog'lik jasadni boyligi ya'ni behojatlik desak boyligi deylik sog'lik katta boylik bu ya'ni jasadni katta boyligi bu almashilmaydigan boylik ya'ni almashilmaydigan boylikda o'sha sog'ligi bo'lgan odamga biz bir kishini gapini aytdiku youtubeda bir nima ko'rib qoldim aytyapti dunyoni eng katta milliarderlaridan bittasini otini aytyapti to'qson milliarddan ziyod puli bor ekan to'qson to'rt milliardmi qancha puli bor <laughs> ekan yoshi ham to'qsondan oshgan ekan o'sha odamni puli sizda bo'lib qolishini havas qilasizmi agar <laughs> puli ham sizda bo'lsada yoshi ham o'shanday bo'lib qolsangiz lekin shartiki mayli mo'min bo'lsin bo'lgan holatda bu u balkim mo'min emasdir mo'min bo'lgan holatda yoshingiz to'qson beshta bo'lsinda aytaylik to'qson besh milliard dollar puliniz bor rozimisiz shunga a pulni pishirib yeymanmi deysizda eng katta narsa chiroy o'zi ali roziyallohu anhu aytganlarku biz beshta narsani beshta narsadan istadik lekin boshqa beshta joyda ekan degan o'shalardan biri biz chiroyli kiyinishda deb o'ylardik chiroy yoshlikda ekan degan ya'ni yaxshi kiyim kiygan odam chiroyli bo'ladi deb o'ylardik yo' yosh bolachaga bitta ehrom o'rab qo'ysangiz ham yarashib turaveradi yalang'och yursa ham yarashib <laughs> yuraveradi masalan yosh ikki yashar bolacha yap yalang'och bo'lib chopib ketsa ham ha deydi ko'rgan odam maza qilyapti deydida demak chiroy degani o'sha yoshlik yoshlik chiroyda ekan degan boylikni biz pulni ko'pligida deb o'ylardik boylik qalbda ekan degan pulni ko'pligida emas ya'ni boylik qalb boyligi inson qalbi to'q bo'lsa boy bo'ladi bo'lmasa Bu puli ko'paygani bilan odam hirsi o'lmaydi haris bo'lib kambag'al bo'lib muhtoj bo'lib kundan kunga o'sha itday agar qo'pol aytsak yopishishligi ko'payib boraveradi bitta ofisni ikkita qiladi ikkita ofisni uchta qiladi etaj etaj ofislar ishlaydi uchun butun katta katta davlatlarda shirkatlari ishlaydi hech bir narsani qoldirmaydi qayerda bir narsa nima qilsa o'shani olib qo'yaveradi nima sotilsa olib qo'yaveradi uni qiladi buni qiladi bitta ozroqqina joyga bitta qorovuli makkapayi eksa shunga sherikmiz deydi chaqirib bundan kambag'al odam bo'lmaydida endi bunday naslini yunus ibn ubayd yunus ibn ubayddan rivoyat qilinadi bir kishi unga holatini tangligini shikoyat qildi unga aytdiki yunus aytdiki seni mana bu ko'rib turayotgan ko'zingga hozir yuz ming derham beraman desa sen rozi bo'lasanmi dedi shunga xursand bo'lasanmi o'rniga bersa desa u aytdiki yo'q dedi va mana bu qo'lingga yuz ming bersachi dedi yo'q dedi oyoqlaringgachi desa yo'q dedi ollohni ne'matlarini unga bitta bitta aytib chiqaverdi mana bungachi mana bungachi mana bungachi aytib chiqdi shunda yunus aytdiki uluf senda yuz minglab yuz minglab narsa bor ekan hozir sen bo'lsa hojatingni shikoyat qilib o'tiribsan hech nimam yo'q deb e odam bir haligi turk davatchisini bir gapini eshitib qoldim juda yaxshi ta'sirli gapirgan ekan eshitgan bo'lsanglar kerak bor deysan deb nima nimm berdi olloh menga nima berdi deysan yuz minglik moshinani minib kelasan qo'lingda necha minglik telefon o'n minglik telefon qo'lingda turibdi yuz minglik moshinani minib kelasan bir millionlik uyingga kirasanda ellik minglik televizorga qarab o'tirasan tagingdagi o'tirgan jihozlaring gilamlaring ming minglik yana nima berdi olloh menga deysan bunday o'ylab qarasa inson noshukur noshukr boshqa narsa emas bu aslida haqiqiy baxt bu eng katta baxt insonni qalbidagi ma'rifati inson alloh berayotganligini sezishi his qilishi o'shanday bo'lsa qumni ustida yotsangiz ham rohat qilib yotasiz o'zi mana bu narsani bu ne'matlarni hammasini nisbiy narsa ekanligini hozirgi kundagi mana shu modalar ham ko'rsatib qo'ydi o'zi yirtiq yirtiq shimlar moda bo'lganda bilaveringda qimmat pulga sotib olyapti shu yirtiq shimlarni atay yirtilgan o'shalar egovlab nima qilib yirtilgan kiyimlar sotib olyapti odamlar qimmatbaho pulga yoki bo'lmasa haligi aytganimizdek bir <laughs> qishloq sharoitidagi qamishlardan qilingan loylardan suvo qilingan restoranlar <laughs> qimmat restoran <laughs> hisoblanadi demak chiqib ko'chada ovqat yesangiz eng qimmat joyda oekansizda siz hamma joy tabiiy ustiz osmon bilan yopilgan atrofingizdan shamol esib yotibdi hamma joyda quyosh sizni isitib turibdi masalan haqiqatda bir nimada bir nimada e, bir umraga borganda bir shayx bilan gaplashib qoldim ilmli kishi o'sha kishi şey aytyapti turkiyaga bordim deydi turkiyada de. zerikib ketdim turpoq yo'q ekan turkiyada deydi <laughs> bir joyga şey borsam shunday tuproq ko'rib qoldim o'zimni shunday tashladim tuproqqa deydi shu <laughs> ham o'sha ne'mati yani, tuproqni ne'matini bilamizmi biz masalan odamlar tuproqdan bezor bo'lgan ba'zilar lekin kimlarda tuproqqa ishtiyoqband bo'lib ketyapti ya ne'mat shunchalikki alloh subhana taoloni ne'matini siz butun koinot bizniki yer bizniki mana shu quyosh bizniki osmonda chiqqan yer ollohniki bo'lgandan keyin bandalariga bergan shu dengizlar o'rmonlar hammasi odamlarniki rohatlaning ko'rib osmonga qarang yana qarang yulduzlarni ko'ring kechasi masalan mana bu narsalar insonga ta alloh taoloni qanchalik buyukligini shuncha katta ne'mat berib qo'yganligini bildiradi odam kvartiram yo'q haligi yashayotgan xonam yo'q deb ichi achiydi masalan sizga butun yer kurrasi kvartira siz uchun shuncha keng mana xohlagan joyingizda yashang ana shunday tushunchada bo'lsa odam xotirjam uxlaydi butun katta boy undan ko'ra katta boy bo'lmaydi hop ibn munabbihdan naql qilinadi aytadilarki ali davudni hikmatida yozilgan ekanki l ofiyat ya'ni insonga berilgan xotirjamlik bu maxfiy mulk degan zohir mulk emas maxfiy mulk ya'ni insonga berilgan tinchlik xotirjamlik deymizku o'sha tinchlik xotirjamlik juda katta ofiyat rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarkimanab kimki o'zini jamoasini ichida bola chaqasi ahli oilasini ichida xotirjam tong ottirsa ertalab ko'zingizni ochgan paytingizda atrofingizda ahli oilangiz bolalaringiz qavmi qarindosh hamma tinch bombalanibyotgani yo'q hech bir joy fi jasadihi jasadi ofiyatda ya'ni jasadi balolangan emas u yog'im og'riyapti bu yog'im og'riyapti emas va unda bir kunlik ovqati bo'lsa mana shu odam butun dunyoni ne'mati unga berilgan bo'ladi faqat bi hazafiriha dunyoni butun ne'mati berilgan bo'ladi bu juda katta ma'noli hadis bu yodlab <laughs> oldinglarmibutun dunyoni ne'mati berilgan bo'ladi shu hadisni sharhida ulamolar aytishganki chunki dunyoni <laughs> ne'mati shulardan iborat <laughs> o'zi ming pul ko'payib son ko'payib ketgani bilan shundan oshmaydi baribir <laughs> yeydigan narsangiz shu bir <laughs> kunlik ovqat bir sanoqli xurmolar va yoki bir tug'il non suv bo'ldi mana shu narsa odamga yetadi o'zi odamni belini quvvatlab turadigan bir qancha luqmalar yetadi insonga bizni kasal qilayotgan narsa nima mana shu ovqatni ko'pligi dasturxonga qarasangiz hammasi shu nozi ne'matlar ko'pligidan inson kasal bo'lyapti hozirgi kunda aksar kasallik shu nimadan yemoq ichmoqdan aksi xuddiki gunohni ko'pi ko'p gapirishdan bo'lganday kasalni ko'pi ko'p yeyishdan va bakril muzaniy bakr muzaniy aytadilarki ey odamzot agarda sen olloh taoloni senga bergan ne'matini miqdorini bilmoqchi bo'lsang ko'zingni yum degan ekan ko'zingni yumingda ana shunday bo'lib qolsangiz masalan ko'zni ochgiz kelib ketadimi ochgisiz kelib ketadi u yumilgan qolib ketsachi ko'z shunday ana bu narsa nafas olishda ne'matini mana korona chiqqandan keyin bildik nafas olish kerakligini odamlar nafas yetmay o'lyapti atrofimizda havo ololmay o'lyapti insonni o'pkasi ishlab turish o'pkani ishlab turgan ne'matiga o'sha paytgacha bilmayman bironta odam hamda aytganmikan endi hamda aytishni işte boshladik alhamdulillah o'pka ishlayapti ekan o'pka ishlayapti ekan deb ana shu narsa ne'matini endi bilib qoldik buni qachonki buni odamlar qancha odamlar o'lishni boshlagandan keyin ba'zi asarlarda keladiki ki, qancha qancha tinch turgan irqda irq erk suyak degani o'sha suyaklarda alloh taoloni qancha ne'matlari bor suyakni ichidagi iliklari bor masalan u ilik nimadan paydo bo'ladi o'zi ajab masalan nimadan paydo bo'ladi o'sha ilik qurib ketsa nima bo'ladi bir xil odamlar bor iligi qurib ketibdi deyiladi iligi qurib ketibdi deyiladida o'sha narsani olloh taolo o'zimiz bilmagan holatda suyaklarimizga shu narsa ne'matni berib turibdi suyak sinsa qanchalik masalan gips qilib qo'ysa o'sib birlashib ketadi hatto doktorlar aytadiki suyak bir singan joydan qaytib sinmaydi deydi shunchalik qattiq nima qilar ekanki bu ulanar ekanki ikkinchi singanda boshqa joyda sinar ekan sinsa ham o'sha şey, bitgan joyi nihoyatda mustahkam ekan boshqa joylarda mustahkam bo'lar <laughs> ekan ho'p oh. sahiy buxoriyda ibn abbos roziyallohu anhumadan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki ikkita ne'mat bor odamlardan ko'pchiligi bunda aldangan ya'ni uni qadrini bilmagan uni yaxshi ishlata olmagan ne'matligidan o'tkazib yuborgan odamlar bular biri sog'lik ikkinchisi bekor vaqt hozir bu ko'p yoshlarda deyarli hammada bor bo'lgan narsa sog'lik va bo'sh vaqt odam bo'sh bo'lmay qolsa ham juda ham katta bir balo bu bo'sh bo'lmay qolishi mana bu ne'matlar inson buni shukrga qiyomat kuni shukur qilishligi so'ralinadigan narsalar va bu narsa bilan insonga shukr qilishlik talab qilinadi xuddi olloh va aytganday tualu yovma keyin sizlar qiyomat kunida ne'matlar haqida so'raliasizlar olloh bergan narsasini so'raydi termiziy va ibn hibbon abu hurayra roziyallohu anhuni hadisidan chiqaradi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarkibanda qiyomat kunida birinchi so'ralinadigan narsa ne'matlar haqida bo'ladi unga aytilinadiki alam nusihalaka jismak seni jismingni sog'lom qilib qo'ymadikmi va nurvika va sovuq salqin suvlarga sovuq suvlarga seni qoniqtirib qo'ymadikmi qarang qanchalik alloh taolo suvlarni bemalol qilib qo'ygan osmondan suvlarni alloh taolo shunday zilol suvlarni tushiryapti buloqlar chiqayapti anhorlar oqizib qo'ygan juda katta mulkni alloh taoloni mulkini ko'rasiz mana shu narsalar haqida qiyomat kunida so'ralinar ekan ibn masud aytadilar roziyallohu anhu annaimu al amnua ne'mat bu xotirjamlik va sog'lik tinchlik sog'lik deymiz biz aynan shu tinchlik sog'lik bu narsa katta ne'mat bu shuning uchun ham yoshi katta odamlar tinchlik sog'lik bo'lsin degan gapini yoshlar bu duoni tushunmaydi buni kim tushunadiki sog'ligidan ajralib qolgan odam va tinchligini yo'qotgan odam tushunadi tinchlik ne'mati juda katta ne'mat qancha qancha odamlar bor qancha bugun kechqurun qayda uxlaymiz ekan deb yuradi yo'q borishga mana hozir atrofimizda yaqin davlatlarda bo'layotgan narsalar u kimdir kimi o'lgan portlagan boshqa bo'lgan ocharchilik kasallik boshqa qiyin juda ham odamlarga a siz bo'lsa uyda bemalol xotirjam joyda o'tiribsiz ba'zi joylarda odamlar ochidan o'lyapti yeyishga narsa yo'q kasal tarqab ketgan davolanishni iloji yo'q mana shu musulmon davlatlarda man hozir bugungi kunda bo'layotgan yamandagi holatlarni qarasangiz juda katta qiyinchilik odamlarda ocharchilik yeyishga o'zi narsa yo'q bunday bo'lgandan keyin inson farzandlarini ko'rib kichik bolachalarni non yeyman deb yig'lagan paytida undan ko'ra o'lib ketgani yaxshi bo'lib qoladi ota onani topolmasa o'sha narsani nonni bir marta och qolib bir birodarimiz aytib bergan ishim hech bo'lmay qoldi deydi och qarz bo'lib ketganman hammadan o'zi bir xotini bilan o'zi bitta qizchasi bor ekan qizi non deb yig'laydi ekan yeyishgi yo'q non yo'q deydi Derecede, yani, bir uyda turamiz kallamni betonga urib yig'laganman o'shanda deydi nima qilishni bilmay deydi shu darajada ya'ni insonni ishi bir teskarisidan ketganda shu holatlar bo'lgan haqiqatda tinchlik xotirjamlik bu narsa juda katta bir ne'mat bu va yana ibn masuddan rivoyat qilinadi e, marfu qilib ham rivoyat qilingan ali ibn abi tolha ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar keyin sizlar mana shu kunda ne'mat haqida so'ralasizlar deganda aytdilarki annaimu sihatul abdani val val asmai absor ne'mat bu badanlarni quloqlarni ko'zlarni sog'lomligi degan alloh taolo bandalardan uni nimaga ishlatganliklarini so'raydi olloh uni bilib turib so'raydi allohi bugungi kundagi ko'zimizni nurini telefonga ketkazayotgan narsalarimiz agar bu nur haqida so'ramasin alloh taolo agar qancha kitob o'qish mumkin edi qancha qur'on o'qish mumkin edi o'sha narsani yosh holatdan boshlab turib qo'liga telefon berib bolalarni ko'zini biz zaiflashtirishimiz va o'zimizda ham quvvatlarimizni shu narsaga sarflashimiz juda katta bir zalolat bu narsa bir tomondan jumladan hidoyatda bo'lganimiz bilan lekin hayotimiz tafsilotlariga qaraganda aksar narsalar inson tavfiqda muvaffaq holatda emas bu buni buni bir birimizga eslatish bilan bo'ladi albatta وهو قوله تعالى والله طالعنا كين جاب إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا إن صانق الله كوز وقالب حرب وزحق داسورالنا قلب نمانة فكر لدى نمقل لدى نمانة نمان إتقاط كوز نمانة كوردة قلاغ نمانة شتي طبعا أيوب بن أتبان هذي رواية داس خرجان بن زايف ليك ورب رواية عطادًا عطاء بن مردا النبي صلى الله عليه وسلم أتدلى من قال لا إله إلا الله كان له بها عهد عند الله kimki agar la ilaha illalloh desa u barobaricha uning uchun ollohni huzurida ahd bo'ladi ya'ni va'da bo'ladi va man qala subhanallohi va bihamdihi desa unga mana shunga 1000 ta 100000 yuz mingta hasanot yoziladi va arbatuha va yana yigirma min. bir ming nima yuz ming yana yigirma to'rt ming bir yuz yigirma to'rt ming hasanot yoziladi birodam aytdiki qanday qilib turib biz mana shundan keyin ham halok bo'lamiz ey rasululloh shuncha narsa bor ekan bitta narsani aytsak shuncha ajr bo'lib ekan qanday halok bo'lamiz deganda de aytdilarki inson qiyomat kuni amallar bilan keladi agarda u tog'ni ustiga qo'ysa toqqa og'irlik kiladi amallari shunda ne'mat alloh taoloni ne'matlaridan bitta ne'mat turadida ft buni hammasini olib qo'yi tugatib qo'yishga yaqin bo'lib qoladi ya'ni ko'z turadida ko'zni ne'mati meni haqqimni bersin deydi shukur qilmagan bu odam haligi hasanotlari ko'z uchun ketganda bitta ko'z hammasini olib qo'yaman deydi kerak bo'lsa illayat illo alloh taolo o'zini rahmati Ta bilan e, bu odamga o'zi qamrab olsa bu mustasno bo'lmasa insonni ahvoli qiyin degani shuning uchun ham darajatlarni eng kattasi shukur darajasi eng katta daraja nima shukur masalan insonni rozi bo'lishi bor sabr qilish bor darajatlardan rozi bo'lish sabr qilish tavakkal qilish tafviz ollohga topshirish ollohga ishonish qalbdan siqo allohga suyanish al atimadu alalloh ana shulardan chiqib chiqib borganda oxirgi daraja nima shukur manzilati bo'ladi shukur ya'ni shukur qilish juda ham qiyin narsa aksar odamlar illaman rahima robbiy shukur qilmaydi aksar odam shukur qilmaydi qarang o'zi yo g'ofil yo bo'lmasa noshukur noshukur ya'ni shikoyat qilib yuradi doim u yog'im og'riyapti bu ogriyapti alhamdulillah demaydi alhamdulillah desa ham tili bilan aytadi qalbi noshukur baribir ham menga aolloh taolo berishi kerak bo'lgan haqli bo'lgan narsamni bermadi deb o'ylaydi odam ya'ni agar ich ichidan inson shukur qilsa olloh taolo aytgani kabi la agar shukur qilging ziyoda qilaman degan ibn abid dunyo unda zaiflik bor bo'lgan isnot bilan rivoyat qiladi anas roziyallohu anhuda nabiy sollallohu alayhi vassallam aytadilar qiyomat kunida ne'matlar olib kelinadi va hasanotlar ham sayyotlar ham olib kelinadi alloh taolo ne'matlardan biriga aytadiki sen hasanotlardan o'zingni haqqingni olgin deyiladi unga biror bir hasanotni qoldirmay olib qo'yaman deydi haligi ne'mat illa zahabat biha o'sha ne'matlar qolmaydi illo uni olib ketib qoladi ya'ni bitta ko'zni ne'mati haligi odamni shuncha yaxshiliklarini hammasini olib ketib qoladi va ibn munabbih va yana ibn abid dunya ketyapti kapi ibn abid dunya o'zini ibn munabbihga boradigan isnot bilan aytadilar bir obid ellik yil ibodat qildi allohga olloh aza vajalla unga vahiy qildi men seni kechirdim shunda u aytar ekanki meni nima qilasan kechirib gunoh qilmagan bo'lsam dedi qarang <laughs> shunda olloh aza vajalla bo'ynidagi bitta nimasiga tomiriga nima qildi izn berdi iyrqn o'zi nima edi tomir suyak deb nima aytyapmiz ayriq tomir a bo'ynidagi bitta tomirga izn berdihaligi bitta uruvni qisquvdi fanam yanam uxlamay qoldi ya'ni bo'ynidagi bitta tomir og'risa qoldi uxlolmay va namoz ham o'qiy olmay qoldi qal keyin to'xtadi va qom va turdi Fa Fa malak farishta keldi fashaka unga farishtaga haligi tomirni urganlarida yo'liqqan narsasini shikoyat qildi ha qiyinchiligini shunda farishtaga farishta aytdiki robbing aza vajalla aytyaptiki seni ellik yillik ibodating mana shu tomirni to'xtashiga teng keladi degan ne'matiga inson ellik yillik ibodatingni almashasanmi desa almashaman deydida tish og'rig'ini aytmaysizmi masalan ko'z og'rig'i tish og'rig'i eng yomon narsa bel og'rig'i ekan deydi bittasi aytadi beling og'rimasin ekan deydi deyiladi ya'ni nima va muso alayhissalomni duolari borku azri azri ya'ni belimni mustahkam qil ukam bilan degan insonni quvvati belida oyoq tizzasi bukilmay qolgan odam aytadiki bu oyoq og'rimas ekan hech kimni deydi kimni de joniz qayi qayeriz og'risa sizni joningiz o'sha joydada quloq og'rig'ini ayting masalan bosh og'rig'ini ayting hamma joy masalan ich ichi kasalliklariku endi qo'yavering endi de demak inson mana shunaqa ne'matga shunchalik burkanganki uni shukrini qilmaydi inson agarda alloh taolo hisob kitob qilaman desa butun ibodatlarni hammasi shu bitta ne'mat bilan ketadi hokim mana shu ma'noni marfu qilib chiqargan sulaymon ibn harm al qurashini hadisii rivoyatidan u kishi muhammad ibn munkadirdan u kishi jobirdan jobir rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar rasululloh aytdilarki jibril ala ra Jibri alayhissalom xabar bergan ekanki bir obid alloh taologa bir tog'ni ta tepasida besh yuz yil ibodat qilgan ekan fil bahr degani ya'ni bir tog' ala jabalin fil bahr dengiz sohilidagi bir tog'ni tepasida besh yuz yil ibodat qilgan keyin alloh taolodan sajda qilib turgan holatda jonimni olgin deb duo qilgan ekan farishta aytar ekanki biz ularni uni oldidan o'tardik agar tushsak chiqsak osmonga farishtalar chiqqanda tushganda oldidan o'tardik va buni ilmda buni topardikki bu qiyomat kuni tiriltiriladi va olloh az vajallani oldida to'xtatiladi va alloh azi vaalla unga aytadiki adhil abdi al jannata bi rahmati bandamni jannatga meni rahmatim bilan kirgizinglar deb shunda anu banda aytar ekanki ey robbim amalim bilan kirgizgin der ekan jannatga rahmatim bilanmi rahmating bilan emas amalim bilan hisob kitob adolatli bo'lsin deb chunki u o'ziga ishonchi borda besh yuz yil ibodat qilgan hech bir gunoh qilmagan sajdada joni olingan va boshqa rivoyatlarda keladi osmon bilan yerni o'rtasida uni ruhi turardi deb muallq farishtalar osmonga chiqqanda tushganda buni bir nabiy bo'lsa kerak deb o'ylar ekan o'sha odam qiyomat kuniga kelganda hisob kitob bo'lyapti alloh taolo rahmatim bilan kechirdim desa bu nima deydi amalim bilan adolat bilan hisob kitob qilgan deb uch marta aytar ekan keyin olloh farishtalarga aytar ekanki meni bandamni ne'matim unga bergan ne'matlarim bilan va uni amali bilan qiyoslanglar o'lchanglar hisob kitob qilinglar der ekan keyin u ko'z ne'matini butun besh yuz yillik ibodatni butun olib ketganligini o'rab ya'ni hammasini yig'ishtirib ketganligini topishar ekan yani. va jasadni ne'matlari hali turibdi hali u ne'matini so'rab turibdi ular boshqa ne'matlar iymon ne'mati aql ne'mati ilm quvvatlar namoz o'qish uchun qancha quvvat kerak masalan unga a torat suviyu uni har kuni bitta anor daraxtini alloh taolo o'stirib bergan ekan har anor mevasini har kuni o'shani yeb kun o'tkazgan u bir luqma uchun bozorda ishlab işte yurishi ham mumkin edi odam luqma aysh uchun bir kun tirikchiligingizni o'tkazish uchun kerak bo'lsa inson ishlaydi bizni ota bobolarimizni surgun qilib yuborganda o'rislardi bir joylarga olib borib turib qattiq mehnatlar qildirgan oilaviy olib borib tashlagan er xotin borib ishlar ekan zavodda fabrikalarda ishlatgan bir tug'il bir tug'il non berar ekan o'shani ham ozrog'ini yeb ozrog'ini bolalariga olib kelar ekan uyiga uyingda bolang men bilmayman degan ana shunda bir nimadan poyezd e, bilan ketgan bir esholon odamdan ikki kishi qaytib kelgan bittasi o'zi bizda bir qori buva bor edi o'sha kishi aytib bergan buni o'n ikki yoshda ketgan ekan u kishi e, o'n besh yoshda o'n besh yoshda nima bo'lib ketgan surgun bo'lib ketgan o'n ikki yoshida qur'onda yodlaganman o'n besh yoshda qaytib o'sha surgun qilib olib ketdi deydi shundan bir ikkita odam qaytib kelgan ketken, o'sha ketganlardan qolganlar o'sha yodashu ocharchilikda qiyinchilikda vafot etib ketgan ya'ni olloh qiyin qilib qo'ysa bir nuqma uchun inson ishlaydi kuni yertayu kecha ishlaysiz o'sha uchun xursand bo'lib olasiz o'shani keyin hozir bo'lsa bu bir parcha nonlar nimada yotibdi tashqarida hech oladigan odam yo'q uni jasadni boshqa joylari turadi shunda aytar ekanki adhilu alloh taolo aytar ekanki bandamni do'zaxga kirgizinglar deb hali besh yuz yil ibodat qilgan odam endi do'zaxga hukm qilindi do'zaxga doza sudrab olib ketiladi shunda robbisiga duo qilar ekanki rahmating bilan ey robbim der ekan keyin insonni sarkashligi mana shu shunda meni adhilni rahmatik jannatga rahmating bilan kirgizgin deb keyin nola qilar ekan shunda alloh taolo uni jannatga kirgizar ekan jibril aytar ekanki innamal bi ya muhammad narsalar hammasi ey muhammad الله نور رحمة بن أنديان سليمان ابن حرم أيت أدلر قال الأقيلي أيت أدلر هو مجهول وحديثه غير محفوظ اه ومجهول أنه حديث محفوظ إماز يعني محفوظ ماز ديانا شاز بول أدب بو. وروى الخرائطي بإسناد فيه نظر عن عبد الله بن عمر مرفوعا عن خرائطي عند إعتراض اه بار يعني زيفليك بار بغان إسناد بلا يعني رواية قيان عبد الله بن عمر مرفوع رواية بو. qiyomat kunida banda olib kelinadi va olloh aza vaajallani oldiga qo'yiladi malaika shunda malayikalarga aytar ekanki bandamni amaliga va unga bergan ne'matimga qaranglar ya'ni amali bilan ne'matimni solishtiringlar fayanzurun farishtalar qaraydi va aytishadiki unga bergan ne'matlaringdan bittasiga ham teng kelmabdi bu deydi ya'ni qilgan amali bitta ne'matga ham teng kelmayapti shunda aytar ekanki amallariga qaranglar yaxshisi yomoniga qaraydi ular amallari kafaf ekanligini topadi ya'ni tarozim pallasi nima to'ppa to'g'ri ya'ni plus minus nima emasda teng kelgan solih amali masalan yuzta bo'lsa sayati ham yuzta shunda aytar ekanki ey bandam qod qobiltu hasanatik seni hasanatlaringni qabul qildim va seni yomonliklaringni kechirdim va senga ne'matimni mana shuni o'rtasidagi ne'matlarimni hadya qildim der ekan yani, alloh taolo mana bu degani jannatga kiradi demak jannatga nima bilan kiradi inson ollohni rahmati bilan kiradi olloh rahmat qilmasa hatto rasululloh ham meni ham alloh rahmat qilmasa jannatga kirolmayman deganlar maqsad shuki alloh taolo bandasiga hisob qilolmaydigan narsalarni bandalariga hisob qilolmaydigan narsalarni ne'matlarni bergan xuddo <laughs> alloh taolo aytadiki va agar ollohni ne'matlarini sanaydigan bo'lsanglar hisob kitob qilolmaysizlar degan va ulardan alloh taolo shukurni talab qildi va ulardan shu shukurga rozi bo'ldi va ya'ni shukur qilsanglar olloh rozi bo'ladi shukurdan boshqasiga alloh taolo rozi bo'lmaydi sulaymon taymi aytadilarki alloh taolo bandalariga inom qildi ala e, in ala qadrihi ala qadrihim. Ala va qadrihim o'z qadriga qarab berdi alloh taolo berganda o'z qadriga qarab berdi va shukurni bo'lsa bandalarni qadriga ko'ra ularga yukladi kuchi yetgancha shukur qil dedi ya'ni alloh taoloni qadriga yetgunchalik shukur qil deganda edi bu taklif mana yutoq bo'lardi ya'ni kuchimizda yo'q kelmaydigan narsani taklif qilgan bo'lardi alloh taolo alloh berganda o'zini qadriga bilan berdi talab qilganda bo'lsachi bandalarni qadrichalik talab qildi tushunyapsizlarmi shu gapni e... ya'ni bergan odam masalan bir boy odam bir kishi nimaga faqirga sadaqa berganda ko'p berib yuborgan ekanda shunda yonidagilari ko'p berib yubordingiz bunga ozgina narsa bilan xursand bo'lib ketaveraydi deganda me men o'zimni qadrimchalik berdim uni qadrichalik emas degan Yani alloh subhanava taolo odamlarga bergan paytda o'zini qadrichalik qadriga bilan berdi odamlardan e, taklif qilgan talab qilgandachi ularni qadriga qarab qildi bu allohni rahmati yengilligi ya'ni hatto ulardan shukurdan ne'matlarga qalb bilan e'tirof etishlikka rozi bo'ldi va tillari bilan unga hamd aytishlikka rozi bo'ldi ya'ni hech bo'lmasa qalbi bilan shuni tanob tili bilan alhamdulillah desin o'ziku ahli aslida shukur nima amal shukur bu amal bu inson alloh taolo bergan boylikka shukur degani uni olloh yo'lida ishlatish va olloh yo'lida berish uni o'sha ne'matni olloh yo'lida masalan telefonni sizga olloh taolo berdimi uni shukuri nima bo'ladi faqat allohni toatiga ishlatishingiz olloh bergan ulovni ollohni toatiga ishlatish kiyimlarni ollohni toatiga kiyish va hokazo ya'ni mana bu shukurga amal qilish bo'ladi shukur amal lekin eng kamida inson qalbi bilan e'tirof etib tili bilan الحمد لله دي أبو أبو داود تقارجاني كعبة عبد الله بن غنم حديث للنبي صلى الله عليه وسلم دار دار قال أنه قال رسول الله صلى من قال حين يصبح اللهم ما أسبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر فأدى فقد أدى شكر ذلك اليوم ومن قالها حين يمسي أدى شكر ليلته. kimki agar ertalab bo'lgan paytda ey ollohim menga nimaki ne'mat bergan bo'lsang yoki xalqingdan kimgaki bir ne'mat bergan bo'lsang bu yolg'iz sendan sheriksiz o'zingdan bu, sen, bu narsa senga hamd bo'lsin senga shukur bo'lsin desa bu odam mana shu kundi shukrini ado qilgan bo'ladi kimki agar buni kechasi bo'lgan paytda aytsa o'sha şey kechasilik shukrini ado qilgan bo'ladi ya'ni kunduzi aytsa kunduziligini kechasi bo'lsa kechasinikini ado qilgan bo'ladi degan mana bu til bilan aytsa ham o'tar ekan hech bo'lmasa eng kami shu til bilan aytish va qalb bilan shuni tan olish degani nasoiyni rivoyatida kelgan abdulloh ibn abbosni hadisidan xuddi shu narsa rivoyat qilgan ko'p odam shu narsani tan olmaydida ishlab oldim deydi ishlab oldim masalan bir odam uy sotib olgan ekan bir marta shu uyiga mehmonga borganimizda aytgan edida uy sotib oldim deb o'zimni mana shuncha pulga oldim deb qimmat pulni aytdi mashlloh yaxshi allohni ne'mati bo'lgan ekan desa endi olmaymizmi shuncha ishlagandan keyin bir umr ishladik deyaptida mehnat qildik oldik deyapti keyin men aytdim bu taqsir ana shu gap xato bo'ladi sizdan ko'ra ko'proq ishlagan odamlar bor lekin ular qarzdor hozir bu mehnat qildim oldim emas alloh berdi deyish kerak to'g'ri mehnat sabab bo'ladi osmon olma push og'zimga tushib bo'lmaydi lekin o'sha mehnatni qilishga bo'lgan kuch quvvatni kim beryapti hamma ham mehnat qil olmayaptiku hammada ham imkoniyat yo'q tijorat qilaman desa masalan o'sha tijoratga bo'lgan tavfiqni ham alloh taolo o'zi beradi o'zi allohu alam va va rsullovashabi amain valhamdulillahi robbil alamin